Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun sizlarga Taxta bozoridan mana orqamizda profillar, turbalar hammasidan bor. Ashularda narx-navosini ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha mana shu qo'llab-quvvatlab turib, yordam qo'rsalar yaxshi bo'lardi. Mana shu podelisa tugmasini bosib turib, hamma sotsialistik setlarga tarqatib yuborsalaring, tanish bilishlaringga, do'stlaringga tarqatsalaring, 1 million prosmotr qilsak juda ham zo'r bo'lardi, chunki 1 million odam ko'rsa, ko'proq odamga, 1 million odamga foydamiz tegsa, men juda ham xursand bo'lardim. Video davomida bir yilda ko'ramiz, gaplashamiz, oxirida ko'rishguncha. Mana mana shu profilimiz 1.5 ga 1.5, stenki 08, 6000 so'm 1 kvadrati. 1 metri kvadrat deyman. Uzunligi 6 metr bo'ladi. 1.5 ga 1.5, 1.5 ga 1.5, 1.5 stenki 8800 so'm. 1 metri 8800 so'mdan. 2 ga 1. Qalinroq, baquvvatroq bunisi. Keyingimiz 2 ga 1 07 stenka. Bundan uzuni hammasi 6 metrdan 6000 so'm, 1 metri. 1 metri 6000 so'mdan mana. Ko'rishlar mumkin. Keyin 2 ga 2 060. Mana shu 2 ga 2 065. Mana shu, mana shu turganimiz 6800 so'm. 1 metri 6800 so'mdan. 2 ga 2 08imiz ham bor. 2 ga 2 08 stenka 7600 so'm 1 metri. Shunday ko'rsam qanaqa? 2 ga 2 1.2 stenka 11000 so'm 1 metri. Bu qanaqaroq hozirgi bundan oldingilardan ko'ra? Bundan qanaqaroq? Mana mana shu 2 ga 2 1.5 stenka Rossiyaniki ekan. 1 metri 12100 so'm mana mana shu burchak degi. 2.5 ga 2.5, stenka necha deysiz? 1.5. 1.5 stenka 14800. 1 metri mana 14800 so'mdan ekan. $12800. 3 ga 2 1.1 stenka. 14800 so'mdan 1.5 metri. Mana shu 3 ga 2 1.5 stenka deysiz-a? 14800 so'm 1 metri. 3 ga 2 ni 1.5 stenkaligi 15800 so'm 1 metri. 4 ga 2 necha stenka? 08 stenka 11800 so'm 1 metri mashina. 5000dan ketdi aka. Mashinamiz mana mana. Mash 4 ga 2 1 stenkamiz 15000 so'm 1 metri. Mana mashina. Mana temirimiz endi profilimiz 4 ga 2 1.5 stenka 1 metr necha? 18700 so'm 1 metri. 6 metrli qozon. 4 ga 2.5 1.8 stenka 1 metri 22500 so'm. 4 ga 2.5 1.1 stenka. Materiali qora. Materiali qora. 16800 so'm. 16800 so'm 1 metri. 4 ga 4 08 stenka mana mana shu bo'ladi. Uni chili bor, oqi ham bor, qorasi ham bor. Bu qorasi 15800 so'm. 15800 so'm. Nari oqimi? Ha. Bu oqi, bu qorasi. Ha, bu qorasi, bu oqi. Ha. 15800. Bir xil ekansiz ham. Ha. Mana. 4 ga 4, 4 ga 4 1 stenka. Ha, 1.1 stenka. 22200 so'm. 22200 so'm 1.1 stenka. 22200 so'm 1 metri. 1.5 stenka 22.5. 25.5 so'm. 4 ga 4 1.5 stenka 25000 metrini 1 metri 25500 so'm. 1.100. 27400. 4 ga 4 1.7 stenka. Stenkasi yana baquvvatroq oldingilardan ko'ra. 2.1 ga 32000. 4 ga 4 da 2.1 stenkasi 32000 so'm 1 metri. 20200. 5 ga 3 1 mana 5 ga 3 nimasi? Stenkasi 1 stenka 20200. 20200. 1 metr 20200 mana mashina. 5 ga 3. 5 ga 3 da 1.3 stenka biz. Puli 25000 so'm 1 metr. 5 ga 5 ga 3 da 2ligi 32000 so'm 1 metr.
5'ga 5 1 yarim stenki 32. 1 metre 32 ming so'm. Tepadagisi bru 8 37 yarim. 5'ga 5 bru 8 stenki 38. 38 ming so'm 1 metre. 6'ga 4 08 stenki mana shunimiz. 1 metre 20 ming so'mdan. 6'ga 4 bru 1 stenkamiz 25.500 so'm 1 metre. Yonida esa 6'ga 4 bru 5ligi. Bru 5lik 6'ga 4 bru 5 stenki. 32 ming so'm 1 metre. 6'ga 4 2 li stenkamiz 39.100 so'm 1 metre. 6'ga 4 3 stenki. 6'ga 4 3 stenkamiz eng qalin bo'lsa kerak va? Eng qalini 57 ming so'm. 57 ming so'm 1 metre. Endi 6'ga 6. Mashinkadagi 6'ga 6 3 yarim stenki. Shunaqa deyapsiz. 1 3 yarim stenki. 1 3 yarim stenki adashib. 38500 so'm 1 metre mashina. Endi ashuni 6'ga 6 1 8 stenki. 45500. 45500 so'm 1 metre. Mashina ro'paradagi. 8'ga 4 1 1 stenkamiz. 31500. 31500 so'm 1 metre. Endi 8'ga 4 1 3 yarim. 8'ga 4 1 3 yarim stenkamiz. 36 yarim. 1 metre 36 yarim ming so'm. Materiali qora. Materiali qora. 8'ga 6 1 3 stenkamiz. 40 ming so'm. 1 metre 40 ming so'm. 8'ga 6 mıydı? 8'ga 6 1 5 stenkaligimiz bu. 47. 1 metre 47 ming so'm. 1 2 8'ga 8 1 2 stenkaligimiz. 46. 1 metre 46 ming so'mdan. Endi 1 8 yarim 61 ming so'm. 8'ga 8 1 8 yarim stenki 61 ming so'm 1 metre. 2 ligi ham bor endi. 8'ga 8 2 stenkaligimiz. 65 ming 300 so'm 1 metre. 10'ga 5, 1, 3 yarım stenkamız. 45.500. 45.500 son 1 metre. 1, 55. 10'ga 5 de 1, 5 ligi. 50.200. 50.200 son. 2 ligi var etmiyor. 10'ga 10 de 2 stenka ligimiz. 82.500. 1 metre 82.500 son. Bunlardan şu bakalım. Buru 7 75 mi sen? 12'ye 8 buru 7 stenki derse. Buru 7 75 mi sen 1 metre? 12'ye 8 2 stenkamız. 82.500 sen 1 metre. Malum malum. Malum aşı. 14'ye 14 2 stenki. 140 mi sen 1 metre. Malum aşı 14'ye 14. Ooo içkerlerden körün yatıyor ekran söyleyin. 3 yarım mı? 15 1 3 stenki. 15 litre be 1 3 stenki. 9400 son. 9400 son 1 metre. Bu yam 6 metre. 9400 son 1 metre. Evet. Ha 8 metreli? Bunusu? Bunusu 20 anı 1 7 say. 20'ye 20'ye 1 7. 20 litre be 1 7 stenki. 14300 son. 14300 son 1 metre. Şimdi bana 20 anı 2 ligi. 20 anı 2 ligi. 16 yarım ise 1 metre. 32'ni 1 9. 209. 32 ile 209. 38 ming so'm. 1 metre 38 ming so'm. Bunu 32 ile 1 1. 32 ile 1 1. 16.300 so'm. 16.300 so'm. Tepedeki 100 li 1 yarım. 100 li 1 yarım. 54.300 so'm. Baş çekedeki ne yapıyor? Aha çekedeki. Yondaki 76. 76 li. 201 stenki. Primerni bilmasin. 51 ming so'm atrofida. Buni aniq summasi yo'q ekan. Yana aniqlashtirib berishadi telefon qilsalaring. Keyingi sifatda 25 1 1. 25 1 1. 1 metre 13 ming so'm. Mana taydagi 25 ga. Qaradi 201. Mana qaradi 201 tepasidagi. Yo'q, uni ko'rsatmay qo'yib, laqta yo'q. Ha, mana qaradi. Undan narada bor aytib o'tib turardi, bularni. Qaradi 201. 31 ming so'm. 1 metre 31 ming so'm. Xo'p, endi 20 ani biri. Bu 20 ani biri.
bunalı bir stenkaliydi. 10 bin sonra. 1 metre 10 bin sonra. Kırıldı 2.6. Kırıldı 2.6. Yani en bak batıra var. 37.700 son. 37.700 son. Uçur. 51. 51'de. 51'de. Bro. Ha ikili gitti. 51'de ikili gitti. 2.5 stenkaliydi. Kırabı 300 son. Bu neçi bu? 50'li mi? 51. 51 mi? 51'de 2.5 stenkaliydi. Kırabı 300 son. 2.5 son. Hop. İmellerden bu arada. %200 lan o iki. %200. Ha. 78.700 son. 78.700 son. Hop. Bu 200'li mi ya 150'li mi? Burucu. 27'nin törü ya. Burucu 27'nin törü. Burucu 57 mi son? 157 mi son bir metre. Kiligi 74. 14'ü kiligi. 73.800 ya. Hı. 57'nin ya. 57'nin buru neçe? Buru 8. Buru 8 stinkası. 33.700 son. 33.700 son bir metre. 50'ü tepede buru. Ana şu otta dediği 57'nin buru 9 stinkası. 35 mi? 35.600 son 1 metre. 76'ya 1.5. 39.500 son 1 metre. Tepede 89'ya 1.5. 89'ya 1.5 tepesinde 47.200. 47.200 son. 89'ya 2.1. 60.300 son 1 metre. 76'ya 1.5 kaldı. 40'da 1.7'si. 26.500 son. 26.500 son. Tepede ise 1.5'liği 24.600. 46'ını 1.5'liği. 40'da. 40'da 1.5'liği 3'ten gelse. 24.600. 24.600 son. 1.5'yarım. 76'ını 1.5'yarını. 36.500 son. 36.500 son. Evet. Bu cayımız Farg'ona bile Marg'lan şahar kemine tahta bozorluğunda. Şunu keselim bana. Hop ana kirish eshigi mana 10 ta kirish eshigi turibdi. Ashdan shuna kirganingizda hatto o'zi temirlar. Tashqari tomonda ham temir bozori bor. Ichkari tomonda bu ichkarisidagisi, Taxta bozorining ichkarisidagi joyidagisi. Video opisiyasiga nomini yozib qo'yaman. Hozir 2021 yil may oyida turibmiz. May oyidagi narxlar. Video ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Ash podlitsa qilib, qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, tanishtirishda to'liq tarqatib ko'proq rasvot bo'lishiga yordam qoringlar. Anjonlaring sog' bo'lsin. Sizlar bilan Azbek Olimjonov bo'ldi. Doim o'zingizni ehtiyot qilinglar.